Hadicha Brand Optim do'konida yana sizlar uchun новинка lar bilan to'ldirib qo'ydik. Дубайский купра ipak madosidan эксклюзивный bo'lgan modelimizni bitta ko'rib qo'yinglar. Qizilajonlar, qaranglar. Shunaqangi kengini, размер i standart bo'lgani bilan 48 dan 60 gacha kiyadigan qizlarimizga, ayollarimizga bemalol to'g'ri keladi. Hozirgi havoga maza qilib kiyib yursanglar bo'ladi. Oldilari кокетка da, плюс shunaqa chiroyli bo'lgan украшения lari ham bor. И также orqalari ham кокетка qilib ishlangan. Fasoni juda ham удар, qo'llarini qaranglar. Shunaqa резинка da har bir qizlarimizga, har bir ayollarimizga o'ta go'zal turadi. Fasoni eng trenddagi fasonlardan biri hisoblanadi. Расцветка larini ko'rishinglar mumkin. Qizilajonlar, juda ham chiroyli bo'lgan sizlar uchun to'rt xil расцветка da chiqazib qo'yganmiz. Matosi shunaqangi mayin, hozirgi havoga maza qilib kiyib yursanglar bo'ladi. Optimchilar, qanisizlar? Sizlar uchun новинка larni chiqarib yotibmiz. Sizlar qayerda yuribsizlar? Bemalol Hadicha Brand Optim do'konimizga kelsanglar bo'ladi. Sizlar uchun eng zo'r trenddagilarni chiqazib qo'yyapmiz. Hamma hammanglarni Hadicha Brand Optim do'konida kutib qolamiz.